Lokomotiv Ignatiy Nesterov darvozada birinchi raqamda, 17-chi Salim Mustafoyev, 4-chi Bobur Yo'ldoshev, 20-chi Islom To'xtaxo'jayev, 22-chi Jamol Sardori Viktor Karpenko, 18-chi raqamda o'ynagan Fozil Musayev o'rniga 30-chi raqamda Dilshod Jabborov maydonga tushdi. 88-chi Lutfulla To'rayev, 16-chi va 77-chi raqamlarda 2-ta Jasur Hasanovlar, 10-chi Farhod Tojiyev va 23-chi Ivan Nagayev. Bosh murabbiy Vadim Abramov. Paxtakor darvozasida 12-chi raqamda Aleksandr Labanov, 23-chi Aleksandr Mirznikov, 2-chi Igor Krimets, 4-chi Boyan Miladinovich. Hozir Paxtakor futbolchilari imkoniyat yuzaga kelganda himoyachilar xavfni bartaraf etishdi. Demak, 4-chi Boyan Miladinovich, 24-chi Davron Qoshimov, 7-chi Jamol Sardori Kahima Xaradze, 21-chi Kamoliddin Tojiyev, 29-chi Vladimir Kazak, 28-chi Stanislav Andreyev, 10-chi Jamshid Iskandarov va 11-chi Igor Sergeyev. Jamoa menejeri Samvel Babayan. Uchrashuvni FIFA referisi Valentin Kovalenko boshqarib boryapti. Mana hozir Kovalenko jarima zarbasini belgilayapti. Lokomotiv darvozasi tomon Kahi Maharadzega nisbatan ishlatilgan qo'pollik uchun. Andreyev tezlik bilan to'pni o'yinga kiritib berdi va bu yerda Jamshid Iskandarov to'pni yana Stanislav Andreyevning o'ziga qaytardi. Tanaffusda murabbiylardan, ustozlardan kerakli ko'rsatmalarni olgan futbolchilar ikkinchi bo'limda endi yanada faolroq harakat qilishsa ajab emas. Hozir Paxtakor futbolchilari yana bir standartni amalga oshirishadi. Stanislav Andreyev jarima zarbasini bajarishga tayyorgarlik ko'ryapti. Valentin Kovalenko bugungi kunda o'zbek futbolidagi eng tajribali hakemlerimizden biri, iqtidorli tajribali hakemlerden to'p jarima maydoniga yetkazib berildi ve darvoza tomon yo'llangan zarba bu Igor Krimets hozir bosh bilan raqib darvozasini o'qqa tutish urinib ko'rdi, lekin Ignatiy Nesterov xavfni bartaraf eta oldi. Kamoliddin Tojiyev maydon markazida, Jamshid Iskandarov. Birinchi bo'lim haqida nimalarni aytishimiz mumkin? Har ikkala jamoa a'zolari ham dastlabki daqiqalarni ancha shiddatli hujumkor tarzda o'tkazishdi. Paxtakor ko'proq to'pni nazorat qilishga e'tibor qaratdi. Ammo Lokomotiv yarim himoya chizig'ining kuchli ekanligi hisobiga ko'pgina vaziyatlarda maydon markazida raqibni to'psiz qoldirishga intildi. Shunga qaramay Paxtakor futbolchilari birinchi bo'limda ayniqsa o'tkazib yuborilgan goldan so'ng faol harakat qilib oxir-oqibat 28-chi daqiqada hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'lishdi. Lokomotiv futbolchilarida imkoniyat. Ivan Nagayev to'pni jamoadoshlariga yetkazdi. Endi to'p yuqoridan jarima maydoniga yetkazib berilyapti. Hujum davom etadi. Bu yerda Jasur Hasanov. Hozir Jasurning qarorini tushunish biroz qiyin. Bu jamoadoshlari tomon uzatilgan to'pmidi yoki darvoza tomon yo'llangan zarbamidi? Har holda uning qarori o'zini oqlamadi. Aleksandr Labanov to'pni maydonning ikkinchi yarmiga yetkazib beryapti. Bu yerda Bobur Yo'ldoshev to'pni qaytardi. Maydon markazida Viktor Karpenko, Jasur Hasanov, Stanislav Andreyev to'p maydon markaziga yetkazib berdi. Jamshid Iskandarov jamoadoshlarini oldinga boshlamoqda. Vladimir Kazak jarima maydon tomon yaqinlashib keldi. Himoyachilar Islom To'xtaxo'jayev hozir uni to'xtatib qolishni uddaladi va tezlik bilan Jasur Hasanov chap qanotdan yurishini boshlayapti. Viktor Karpenkoga nisbatan o'yin qoidasi buzildi maydon markazida va Valentin Kovalenko o'yinni to'xtatdi. Karpenko tezlik bilan to'pni Farhod Tojiyev tomon yetkazib beryapti. Ivan Nagayev oxirgacha kurash olib bordi hozir Vanya, lekin so'nggi zarbada unga aniqlik yetishmadi. Unga nihoyatda qiyin edi bu nuqtadan darvozaga zarba yo'llash, ammo shunga qaramay u baribir urinib ko'rdi. Buni e'tibor bering. Oxirgacha kurash olib borib, demak, so'nggi zarbada biroz aniq harakat qila olmadi. Labanov to'pni maydon markaziga yetkazib beryapti. Kahima Xaradze ikkinchi qavatda ustunlikka erishdi. Karpenko va to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Aleksandr Mirznikov to'pni o'yinga kiritib beradi. Maharadze, Jamshid Iskandarov,
Cəsur Xasanov. Top Kemalıdın Tojiyevdən maydan tashqarisiga çıkıp getdi ve yon chiziqdan topni mehmonlar o'yinga kiritib berishadi. Endi Paxtakor darvozasi tomon jarima zarbasi belgilanyapti. Kichik Jasur Hasanovga nisbatan ishlatilgan qo'pollik uchun bu yerda Kamoliddin Tojiyev nohaq. Top oldida Jasur Hasanov. Katta Jasur Hasanov. Endigi 2-chi daqiqa. Jasur Hasanov topni jarima maydoniga yetkazib berdi, xavfli vaziyat. Qanday holat yuzaga kelgandi hozir? Bobur Yo'ldoshev. Nishod Jabborov ham ajoyib tarzda harakat qilgan ekan hozir, topni jamoadoshlar tomon o'tkazib yuborib. Labanov. Maydon markaziga topni yetkazib berdi. Bu yerda Kakima Xaradze topni qabul qildi. Hozir mezbonlar bir-birlarini yaxshi tushunishmadi. Natijada top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Bobur Yo'ldoshev topni o'yinga kiritadi. Zlikov. Stanislav Andreev. Chap qanot bo'ylab Andreev oldinga boryapti. Bobur Yo'ldoshev bunga imkoniyat bermadi. Himoyada ancha ishonchli o'yin namoyish etyapti. Yosh Bobur Yo'ldoshev raqiblarga deyarli imkoniyat qoldirmayapti. Yakka kurashlarni yutkazmayapti ko'pgina vaziyatlarda. Igor Sergeyev. Kakima Xaradze topni egallab oldi. Kamoliddin Tojiyev topni chap qanotga yetkazdi. Stanislav Andreev. Jasur Hasanov va Bobur Yo'ldoshevlar hozir Andreevni topsiz qoldirishdi. O'yindan tashqari qoldi. Vadim Abramov qanot hakamiga o'z e'tirozlarini bildiryapti. Xaradze. So'nggi pallada Bobur Yo'ldoshev e'tibor bering. Xaradzeni ham o'tkazmadi. Topni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Stanislav Andreev burchakdan topni o'yinga kiritadi. Top yukarıdan jarima maydoniga yetkazib berildi. Bosh bilan berilgan zarba esa biroz noaniq. Igor Krimets. Baland bo'yli himoyachi, deyarli har bir standartda Krimets ham, Miladinovich ham raqib jarima maydoniga yetib kelishyapti. Yesirov. Topni jamoadoshlar tomon tashlab berdi. Bu yerda Paxtakor futbolchilar topni maydon tashqarisiga chiqarib yuborishdi. Demak, qadrli futbol muxlislari, 7-chi turning dastlabki uchrashuvi kecha Bunyodkor va Navbahor jamoalari o'rtasida o'tkazilib, bunda maydon egalari Bunyodkor futbolchilari 3-0 hisobda g'alaba qozonishgandi. Albatta, Bunyodkor, xabaringiz bor, 7-chi may sanasida aynan shu stadionda Osiyo Chempionlar Ligasi 8-1 final bosqichida Saudiya Arabistonining Al Hilol klubini qabul qiladi. Shu bois ham Bunyodkor futbolchilari boshqa jamoalarga nisbatan o'z uchrashuvlarini bir kun avval o'tkazishdi. Davron Hoshimovga sariq kartochka ko'rsatildi. Mana bu vaziyatdagi qo'polligi uchun e'tibor bering. Jasur Hasanovga nisbatan hozir biroz qaltis harakat qildi Davron va Kovalenko vaziyatga yaqin turgandi. Uning xatti-harakatlarini sariq kartochka bilan jazoladi. Thank you.
Paxtakor hozircha milliy chempionatimizda bu yilgi mavsumda ochko yo'qotmagan yagona jamoa bo'lib turibdi. 6 ta uchrashuv, 6 ta g'alaba va 18 ochko bilan musobaqa jadvalini boshqarib borishmoqda Samvel Babayan shogirdlari. Lokomotiv esa aytib o'tganimizdek, ikkita yetakchi jamoalarga qarshi kechgan uchrashuvlarda ochko yo'qotdi. Dastlab Nasaf bilan durang o'ynashdi Abramov shogirdlari keyinchalik Bunyodkor bilan. Top jarima maydoniga yuqoridan yetkazib berildi va juda yaxshi harakat qilishdi hozir. Lokomotiv futbolchilari hujumda, lekin Paxtakor himoyachilari ishonchli o'ynashdi. Top jarima maydonidan uzoqlashtirildi, ammo hamon Lokomotiv futbolchilari uni o'z nazoratlarida ushlashyapti. Mana bu vaziyatda endi Jasur Hasanov biroz imkoniyatni boy berdi. Kamoliddin Tojiyev maydon markazida o'yin qoidasini buzdi. Islom To'xtaxo'jayevga nisbatan. Albatta mana shunday o'yinlar kerak bizning futbolga, bizning milliy chempionatga. U birinchi navbatda chempionat saviyasi nufuzi oshishiga xizmat qiladi. Ikkinchidan muxlislarni stadionga qaytaradi. Bugun chindan ham har ikkala jamoa a'zolari anchagina hujumkor chiroyli o'yin namoyish etib berishmoqda bizga. Salim Mustafoyev to'pni raqib jarima maydoniga yetkazdi. Bu yerda Aleksandr Labanov o'z paytida to'pga chiqib uni egallab oldi. Vladimir Kozak raqiblarni ortda qoldiryapti. Katta tezlikda jarima maydoniga yaqinlashib kelyapti Kozak. Ammo Salim Mustafoyev va Jasur Hasanovlar o'z qanotlarida hozir bir-birlarini qo'llab-quvvatlab harakat qilishdi. Natijada Jasur Hasanov Kazakni topsiz qoldi. O'yin qoidasi buzildi. Bu safar Karpenko nohaq Kamoliddin Tojiyevga nisbatan o'yin qoidasini buzdi. Jamshid Iskandarov topni qarama-qarshi qanotga yetkazib berdi, ammo Stanislav Andreyev bu topga yeta olmasdi. Qiziq jihati shundaki, Paxtakor o'z maydonida Lokomotivga qarshi o'tkazgan 9 ta o'yinning 7-tasida g'alaba qozondi. Bitta uchrashuvda durang o'ynashgan tomonlar Paxtakor stadionida, bu 2009 yilda birovi va bitta uchrashuvda u ham bo'lsa so'nggi o'yin 2013 yilda Lokomotiv Paxtakorni 2-1 hisobda mag'lubiyatga uchrata olgan. Qolgan barcha 7 uchrashuvda Paxtakor futbolchilari g'alaba nashidasini surishgan. Biz albatta hozir Paxtakorning uchrashuvlarida qayd etilgan natijalarni ta'kidlab o'tdik. Umumiy jamoalarning o'zaro statistikasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 18 ta uchrashuvning 13 tasida Paxtakor g'alaba qozongan, 4 o'yinda durang natija qayd etilgan va bir marotaba Lokomotiv, o'sha aytib o'tganimiz, Paxtakorni mag'lubiyatga uchrata oldi. Maharadze to'pni maydon markaziga yetkazib berdi. Jamshid Iskandarov chap qanotda ham bo'shliq yuzaga kelyapti. To'p Andreyevga yetkazib berildi. Stanislav to'pni jarima maydoniga yetkazdi. Sal bo'lmasa hozir to'p darvoza tomon ham darvoza to'riga borib tushishi ham mumkin edi. Bobur Yo'ldoshev hozir to'p yo'liga to'g'anoq bo'ldi. Mana e'tibor bering. Top jarima maydoniga yetkazib berildi. Ammo Maharadzening bosh bilan bergan zarbasi biroz noaniq. Oltmishinchi daqiqa o'tib boryapti uchrashuvda. Hamon 1-1 hisob o'yinda saqlanib turibdi. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi va uni mehmonlar o'yinga kiritishadi. Maharadze. Top uzatishda xato yo'l qo'ydi gruziyalik legioner. Top endi Vladimir Kozakka tekkan holda maydon chizig'ini kesib o'tdi. Lokomotiv futbolchilari topni o'yinga kiritib berishadi. Klimets.
Paxtakorçilar topunu öz nazaratlarında uşlaşı yaptı. Hazır İslam Toxtakojayev topunu kaytardı. Cemiş İskenderov meydan merkezde. Hazır Andreyev kombinasyonu uçtaş kurduk burada. Lekin bu vaziyette Babur yoldaş bir nispeten oyun kaydası üzüldü. Yine bir foul Farhad Tojiyevga nisbeten. Hazır aki ülkeler birbirlerine karşı çıkıştı bana itibar verin. Kemaluddin Tojiyev, Zayneddin Tojiyev. Keçirasız Farhad Tojiyev. Aslında ana şu iki aki ülkenin akeleri ham var. Zayneddin Tojiyev ham iktidarlı futbolcu. Biz Uzbek futbolda özgü has iz kaldırgan. Şimdi Tojiyevlar sulalası. Bunların ikisi bugün birbirlerine karşı oynayacak. Zarba yollandı darboza tamam. Top futbolculardan biri getirken halde meydan taşkarsıya çıkıp gitti. Ve Burçak'tan Lokomotiv futbolculara topunu oyunu kırtıp verişen. Karpenko. Topuncanın meydanında yetkazı bir yerde hafli vaziyat. Yine bir marta bu işin emel koşuluşadı Vadim Abramov şakırtları. Topuncanın meydanında yetkazı bir yerde Krimets yakışık hareket kıldı. Paxtakor'da karşı gücüm diştirak etişi imkaniyet var. Lekin Lütfullah Torayev. Top ne? Bor kuchi bilan xavfli zonadan uzoqlashtirishga muvaffaq bo'ldi. Aks holda Paxtakorning ikki futbolchisi hozir qulay vaziyatga chiqib kelayotgan. Aleksandr Lobanov. Chindan ham Lokomotiv jamoasi yildan yilga kuchayib kelyapti. Umuman O'zbekiston temir yo'llari davlat aksionerlik kompaniyasi tizimida mesela futbolga, qolaversa boshqa sport turlariga ham jiddiy e'tibor qaratiladi. Barcha kerakli sharoitlar yaratiladi. Lokomotiv ham hozirda o'sha Oliy ligada Lokomotiv klubi, birinchi ligada Lokomotiv BFK klubi plus katta e'tibor qaratilyapti va ta'kidlash lozim, so'nggi 2-3 yilda klub infratuzilmasida ham qator xayrli ishlar amalga oshirildi. Jamoaga bir qator iqtidorli kuchli futbolchilar jalb etildi, yangidan yangi stadionlar barpo etildi. Eskilere kaytadan tamırlandı ve bu arada katta ko'lamdagi iş amalga oshirildi. Mana ama şu işler hosil sifatida acayip jamoa shakllandi, acayip jamoa hozir O'zbekiston chempionatida yetakchi klublarga munosib qarshilik ko'rsatyapti ve chempionlik uchun asosiy da'vogarlardan biri hisoblanadi. Paxtakor tarkibida esa o'sha klub infratuzilmasida olib borilgan islohotlar bosh murabbiy xizmatidan voz kechib, menejer jamoani boshqarishi Yevropa futbol amaliyotidan kelib chiqqan holatda bu birinchi marta Paxtakor klubida ana shu ish amalga oshirildi. Umuman Paxtakor o'zbek futbolida ko'plab sohalarda birinchi bo'lishga odatlangandi. Bu borada ham klubning qarori yangilik bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi o'zbek futboli uchun. Hozircha yomon emas. Samvel Babayan boshchiligida jamoa aytib o'tganimizdek 6 o'yinda 6 ta g'alabaga erishdi. To'g'ri, hali endi mana ro'para-ro' kelyapti Paxtakor kuchli raqiblarga qarshi, Lokomotiv hali oldinda Nasaf, Bunyodkor jamoalarga qarshi uchrashuvlar. Mana shu o'yinlarda albatta biz O'zbekiston chempionatida yanada keskin uchrashuvlar, shiddatli o'yinlar ko'payishi tarafdorimiz. Paxtakor tarkibida o'zgarish bo'ladi. 28-chi raqam ostida o'ynagan Stanislav Andreyev maydonni tark etadi. Uning o'rniga 8-chi raqamda Sherzod Karimov safga qo'shiladi. Demak, qanotdagi faollikni oshirishga e'tibor qaratmoqda Samvel Babayan. O'z navbatida Ibrohim Rahimov maydonga tushadi Loko tarkibida. Ibrohim Rahimov kimni almashtiradi? Jasur Hasanovni mi? Küçük Jasur Hasanov.
ko'ramiz. Hozir bu masalaga ham oydinlik kiritib olamiz. Kazak. Özgür Kazak jari maydoniga kirib keldi. To'pni jamoadoshlar tomoniga yetkazdi. Hujum davom etadi. Kim zarba yo'llaydi darvoza tomon? E'tibor bering, Loko himoyachilari hozir Paxtakorning birorta futbolchisiga zarba yo'llash uchun imkoniyat berishmadi. Aleksandr Merzlyakov. Igor Krivets. To'pni biroz noqulay tarzda qaytardi. Jasur Hasanov to'pni yuqoridan jarima maydoniga yetkazib berdi. Himoyachilar to'pni qaytarishdi. Skandarov. Korta hazır. Yani başını kulay vaziyette çıkıp oraya tıkanlı. Ama bu vaziyette kanat hakem bayrakçasını kurtarıp elinden taşkarı faaliyetini kaydeti yaptı. Demek oyuncu almıştırış bu arasındaki tahminlerimiz doğru bulup çıktı. İbrahim Rahimov Çin'den hem küçük Cesur Hasanov'un almıştır yaptı. Har ikkala murabbiylarga e'tibor bering. Qanotlardagi faollikni oshirishga e'tibor qaratishyapti. Avtokor Sherzod Karimov maydonga tushirdi. Abramov esa Ibrohim Rahimovni safga qo'shdi. Yana bir imkoniyat. Lokomotivga e'tibor bering. Aleksandr Labanov qiynadi hozir ana shu vaziyatni bartaraf etish, lekin Paxtakor darvozabonni o'tkazadi. Nesterov. Topu jarima maydonidan uzoqlashtirdi. Bu yerda Boyan Miladinovich topni qaytaryapti. Mana bu vaziyatlarda Jamshid Iskandarovga bo'yining biroz pastligi pan berib qo'ydi. Şey, havodagi top uchun kurash paytida. Vladimir Kazak. Jamshid Iskandarov topni o'yinga kiritdi. Aleksandr Merzlyakov. Iskandarov. Merzlyakov. Kamoliddin Tojiyev. Kaxi Maharadze. Maydon markazida top yo'qotildi. Yo'q, lekin Paxtakor vakillari topni yana qaytarib olishdi. Maharadze topni chap qanotga yetkazdi. Kazak. Raqibini oldab o'tdi. Juda yaxshi. Top jarima maydonida. So'nggi pallada markaziy himoyachilar ishonchli o'ynashdi. Ketma-ket hujumlar har ikkala jamoa darvozasi yaqinida yuzaga kelyapti. O'yindan tashqari holatni qayd etmoqda. Valentin Kovalenko. Ibrohim Rahimovni juda osonlik bilan aldab o'tgandi Kazak, lekin bu vaziyatda Islom To'xtaxo'jayev o'z ishini a'lo darajada bajardi. Labanov. Sergeyev yaxshi o'ynadi ikkinchi qavatda. Ammo jamoadoshlar tomon to'pni aniq yetkazib bera olmadi. Davron Qoshimov. Top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Ana Farhod Tojiyevning yuzaga keltirgan xavfli vaziyati. Aleksandr Labanov ishonchli o'ynadi. 70-chi daqiqa. Tablodagi hisob hamon o'zgarishsiz qolyapti, 1-1. Farhod Tojiyev Ibrohim Rahimov bilan kombinatsiya uyushtirish ko'rini ko'rdi. Lekin Paxtakor himoyachilari imkoniyat berishmadi raqibga. Sherzod Karimov. Bu yerda Jasur Hasanov va Salim Mustafoyevlar. Umuman chap qanotda Lokomotiv har ikkala futbolchi bir-birlarini tushungan holda harakat qilishmoqda. Karpenko Nagayevni qulay vaziyatga olib chiqdi, ammo Ivan o'yindan tashqari holatda qolgan ekan. E'tibor qarasangiz, chindan ham biroz ilgarilab ketgan ekan Nagayev. Iskandarov to'pni o'ng qanotga yetkazdi. Davron Qoshimov. Igor Krimets. Kazak chap qanotda. Qanot hakami to'p maydon chizig'ini kesib o'tdi degan xulosaga keldi, ammo fikrimizcha
Top maydan çizgini kesip ötmegendi. Babayan kan bir çizgi asabileşme yaptı. Biz albatta tekrar bir vaziyetini tutup olamız. Ha top patoğru. Kaçan bu yerde top maydan çizgini kesip ötkendi. Kanat hakemi hata bir yol koydu. Turayev. Lütfullah bugün bu çıraşıda itibar veriyetken bolsangiz tayanç zonası da hareketlerini yaptı. Adatta biz onu Koprak hücumcu ortada. Merkezi yarım kumaya kısmatta. Playmaker kısmatta yakışı bilardik. Ama bugün bu oyunda Abramov bunu Koprak orparakta. Kumayaçilerde yakından yordan veriş. Paftakor hücumlarını büzüş ve ana şu içkerdeki zonadan hücumlarını teşkil etişke kursatma birgen şekilde Lütfullah anca orka rafta hareketlerini yaptı. Özü için ne adeti bölgen biraz orka rafta. Çünkü Lütfullah Torayev Kobrak hücumcu ortada playmaker sıfatta oynayacak köp var guvah bölgendi. Labanov topunu kaytarıp yubardı maydan merkezden Maharadze. Topunu camadaşlar tamamen taşlayan edin. Lekin top Lokomotiv futbolcuları nasip etti. Nesirif'ki basım ötkezişi yaptı Paxtakor hücumcuları. Ignacy topunu maydanın ikinci yarımına kaytardı. Bu yerde Miladinovic topunu kaytarmaqtı. İbrahim Rahimov, Farhod Tojiyev. Boyandan fol ve demek Farhod Tojiyev ile nisbeten oyun paylaşımız. Standart vaziyat. Kuraşı'nın 73. dakikasında. Paxtakor futbolcuları Cereyim Azarbasını amal başarışarız. Dilşat Jabbarov, Viktor Karpenko ve Lütfullah Torayevler top aldı. Demek Dilşat Jabbarov oza zarba yolladı. Labanov ancak birincilik bilen bar tarafiyeti yaptı. Bu vaziyatta Kafna. Mirzlikov topunu kaytardı. Farhod Tojiyev birinci golü topu yedik geldi. Oyun koydası Farhod Tojiyev tamamen üzülgeliğini kaydetti hakemler. Jasur Hasanov. Farhod Tojiyev. Hazır bunu kopallık bilen toktatıp kalıştı Paxtakor futbolcuları. İtibar karatanmış bu vaziyette. Boyan Miladinovic. Demek ki yana bir standart. Paxtakor darvazası tamamen Cereyim Azarbasını bilgilerini yaptı. Jasur Hasanov top aldı da aynen şu noktadan. Top yine becerilerken standartlarını Jasur Hasanov icra eti yaptı. Hazır hem itibar karatanımız. Bu imkoniyetten temir yolcular kançalik faydalarına alışadı. Jasur Hasanov yukarıdan topun Cereyim Maydanı yetkazdı. Hafli vaziyat ve gol. Demek Lokomotiv futbolcuları hesapta olduğunda çıkıp alıştı. Ama şu standarttan onun bir faydalanmıştı hazır. Bundan evvelken bir neçe vaziyatlar yüzüge kilgendi standart. Şunu okşar standartlar. Lekin aynen şu vaziyetten hazır Samarali faydalarına alıştı. Vadim Abramov şahitleri. Bu iki. İtibar karatamız.
Top adaşmasam hiç kimse tekmeden kolda rakip darbozasından oraya geldi. Cansur Hasanov. Kaki Maharadze. Cansur Skandarov. Biroz anıqroq yetkazib bera olmadı. Hozir Kazakka topmi? Mirzlikov xavfni bartaraf etdi. Paxtakorda vaziyatni o'nglash uchun hali imkoniyat bor. 77-chi daqiqa o'tib boryapti o'yinda. Maharadze. Jamshid Skandarov. Kaki Maharadze. Sherzod Karimov. Top jarima maydoniga yetkazib berildi. Himoyachilar xavfni bartaraf etishdi. Boyan Miladinovic jamoasi navbatdagi hujumni boshlab beradi. U to'pni Igor Krimetskiy yetkazdi. Aleksandr Mirzlikov, Vladimir Kazak, Jamshid Skandarov hozir Mirzlikov oldinga boshladi. Sasha Jarima maydonida va faqatgina burchak zarbasi ishlab olishdi hozir Paxtakor futbolchilari. Burchakdan top o'yinga kiritiladi. Tezlik bilan topni o'yinga kiritib berishdi mezbonlar. Demak, bu safar endi yon chiziqdan topni o'yinga tashlab berishadi Paxtakor futbolchilari Vladimir Kazak. Sherzod Karimov o'zi zarba yo'llashga qaror qildi, Ignatiy Neserov o'z o'rnida. Paxtakor tarkibida tajribali Anvar Soliyev maydonga tushishga taraddud ko'ryapti. Vladimir Kazak o'rniga Anvar Soliyev. Ana endi Paxtakor ham ikki hujumchi bilan uchrashuvni davom ettiradi. Tojiyev. Hozir o'yin qoidasini buzganligini qayd etmoqda qanot hakami Aleksandr Mirzlikovga nisbatan. Igor Sergeyevga deyarli imkoniyat qoldirishmayapti Lokomotiv himoyachilari. Top yana maydon chizig'ini kesib o'tdi va bu safar uni Lokomotiv a'zolari o'yinga kiritib berishadi. 80-chi daqiqa ham yakuniga yetmoqda. Vadim Abramov tarkibda so'nggi o'yinchini almashtirishga ham tayyor. Maydon chetida 14-chi raqamda Andrey Kozhakar paydo bo'ldi. Zarbalar bo'yicha ko'rsatkichga e'tibor bering, bir xil holat. Kamoldin Tojiyev.
Oyun kanattan Paxtakor hücumu devam etti. Top yukarıdan Ceri meydana yetkez verildi. Sergeyev imkaniyatı kaldırışmadı bu sefer. Darba veriş imkaniyatı bari edildi. Lekin Utkulla Torayev top yolu toganak oldu. Cesur Hasanov ne? Hazır. Sal bo'lmasa Davron Qoshimov ortda qoldirishi mumkin edi, lekin u maydonga yiqilib tushdi. Demak, Andrey Kozhokar maydonga tushadi. U 22-chi raqamda o'ynagan Viktor Karpenkoni almashtiradi. Karpenkoga olqishlarimiz albatta. Maydondagi eng tajribali, eng yosh katta futbolchi 37 yoshli Karpenko bugun katta ko'lamdagi ishni amalga oshirdi. 80 daqiqa davomida maydonda harakat qildi va mana olqishlar ostida u maydonni tark etyapti. Uning o'rniga 14-chi raqamda Andrey Kozhokar maydonga tushadi. Farhod Tojiyev. İbrahim Rahimov qulay vaziyatga chiqib kelyapti, ama bu yerda Aleksandr Mirzlikov yaxshi o'ynadi, raqibga imkoniyat bermadi. Kamoliddin Tojiyev. Farhod Tojiyev. Davron Qoshimov topni jarima maydonidan uzoqlashtirdi. Anvar Soliyev. Sherzod Karimov o'yin qoidasini buzdi. Albatta, hakamning bu qarori stadionda o'tirgan muxlislarga yoqmadi. Davron Qoshimov. Uning qarshisida Ivan Nagayev. Uchrashuv vaqti esa o'tib boryapti, albatta. Paxtakor futbolchilari ta'kidlab o'tganimizdek, mavsumni juda yuqori kayfiyatda boshlab, ketma-ket 6 ta g'alabaga erishgan edi. Mana bugun ular birinchi marta ochko yo'qotishga yaqin turishdi, ammo hali oldinda vaqt bor. Aleksandr Mirzlikov. Farhod Tojiyev to'p bilan. Boyan Miladinovichni aldab o'ta olmadi Farhod. Lokomotiv futbolchilaridan biri, adashmasam, Bobur Yo'ldoshev hozir tibbiy yordamga muhtoj, unga shifokorlar yordam ko'rsatishdi. Darvoqa Bobur Yo'ldoshev O'zbekiston yoshlar terma jamoasining o'quv mashg'ulot yig'inlariga taklif etildi. 5-7 may kunlari Shuhrat Maqsudov boshchiligidagi U22 terma jamoasi Toshkentda navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazadi. Mazkur yig'inga Paxtakordan Akmal Tursunboyev, Muhsin Ubaydullayev, Abbos Maqsaliyev, Jaloliddin Masharipov, Vladimir Kazak, Igor Sergeyev, Abdulaziz Yusupov va Timur Hakimov jami 8 nafar futbolchi jalb etilgan bo'lsa, Lokomotiv futbol klubining 4 nafar umidli futbolchilari ham mazkur ro'yxatda bor. Bular Bobur Yo'ldoshev, Sardor Rahmonov, Xurshidbek Muxtorov hamda Quvondiq Ro'ziyevlardir. Har ikkala jamoadan demak mazkur o'quv mashg'ulot yig'inlariga ko'plab futbolchilar taklif etilishgan. Uchrashuv davom etadi. 7-chi turning markaziy o'yini. To'p jarima maydon tomoniga yetkazib berildi. Sherzod Karimov. Maharadze. To'p jarima maydonida. Karimov. Demak, burchakdan to'pni o'yinga kiritishadi Paxtakor futbolchilari. Shoshilishyapti mezbonlar. Stadion ham ancha jonlandi. Paxtakorni oldinga chorlayapti muxlislar. To'p jarima maydoniga yetkazib berildi. Va juda yaxshi imkoniyat yuzaga kelgandi hozir Paxtakorda, ammo Kamoliddin Tojiyevning zarbasiga birozgina aniqlik yetishmadi.
Ana e'tibor qaratamiz. Birozgina top aniq borganda Ignatiy Nesterov ham topni qaytarishga tayyor emas. Paxtakor bugungi uchrashuv natijasidan qat'iy nazar birinchi o'rinda o'sha peshqadamligini saqlab qoladi. Chunki jamoa 18 ochkoga ega. Mana hozir e'tibor bering, Valentin Kovalenko jarima zarbasi belgilayapti va Kamoliddin Tojiyevga hozir sariq kartochka ko'rsatgan Valentin Kovalenko hakamga bildirgan e'tirozi uchun 87 daqiqa. Anchagina xavfli standart bo'lishi mumkin. Igor Sergeyev esa jamoadoshlarini tinchlantirish bilan band. Demak, Paxtakor har qanday natijadan qat'iy nazar bugun musobaqa jadvalidagi mavqe, peshqadamlik mavqeini saqlab qoladi 18 ochko bilan. Lokomotiv futbolchilari bordi-yu g'alaba qozona olishsa, uchrashuv oxiriga qadar ana shu ustunlikni saqlab qolishsa, u holda Abramov shogirdlari hisobdagi ochkolar soni 17 taga yetadi. Bunyodkor esa yana 3-chi o'ringa tushadi 15 ochko bilan. Chempionatda chindan ham haqiqiy intriga yuzaga kelyapti. Top to'g'ri darvoza tomon yo'llandi, ammo noaniq. Mirzlikovga bosim o'tkazishmoqchi Lokomotiv vakillari e'tibor bering va undan to'pni olib qo'yishdi. Kamoliddin Tojiyev Mirzlikov to'pni himoya markaziga Igor Krimetskiy yetkazib berdi. Davron Qoshimov qoida buzishlar borasida ham tenglik. E'tibor bering 16-16. Zarbalar bo'yicha ham tenglik. Ana endi Paxtakor futbolchilari imkoniyat, ana shu standart vaziyatdan qanchalik naf chiqara olishadi mezbonlar. To'p jarima maydonida himoyachilar imkoniyat berishmadi hozir. Loko himoyachilari xavfni bartaraf etishdi. Farhod Tojiyev birozgina aniqroq tarzda yetkazib bera olmadi. Ivan Nagayevga to'pni. Umar Soliyev. Soliyevga nisbatan o'yin qoidasi buzildi. Yana bir jarima zarbasi Lokomotiv darvozasi tomon belgilanyapti. Andrey Kozhokari aybdor. Sherzod Karimov to'p oldi. Sherzod to'pni jarima maydoniga yetkazdi. Xavfli vaziyat. Himoyachilar to'pni qaytarishdi. Yana bir imkoniyat Paxtakorda. Zarba amalga oshirildi va gol! Yegor Krimets! Ana shunday dramatik tarzda kechayotgan uchrashuvga o'ziga xos tarzda hozir o'z goli bilan yanada kayfiyat olib kirdi deb ayta olamiz. Ochig'i bugun biror bir jamoaning g'alaba qozonishi bilmadik. Adolatdan bo'larmidi? Har holda durang natija bugungi uchrashuvga mos deb ayta olamiz. Chunki har ikkala jamoa a'zolari ham bugun nihoyatda shiddatli, muxlislarga xush keluvchi hujumkor futbol namoyish etishdi. To'g'ri, hali oldinda vaqt bor, ammo baribir durang natijadan hech bir jamoa xafa bo'lmaydi. To'g'ri, Lokomotiv biroz ranjishi mumkin, qaysi ma'nodaki ular hisobda oldinda borishayotgandi. Ana e'tibor qaratamiz. Himoyachilar dastlabki vaziyatda to'pni qaytarishdi. Bu yerda Jamshid Iskandarov jamoadoshlarini yana oldinga boshladi va Yegor Krimets to'p rikoshet holatidan so'ng Lokomotiv futbolchilaridan biriga tekkan holda maydon tashqarisiga chiqqan ekan. 4 daqiqa vaqt qo'shib berildi uchrashuvga. Shundan ham haqiqiy derbiga xos uchrashuv. Haqiqiy turning markaziy o'yini maqomiga mos kelgan o'yin. To'p jarima maydoniga yuqoridan yetkazib berildi Sherzod Karimov.
Maydon merkezde Farhod Tojiyevga nisbatan qo'pollik ishlatildi. Qulayev. Yuradinovich. Xavfni bartaraf etdi. Demak 11-ci daqiqada eslatib o'tamiz, Ivan Nagayev uchrashuvda hisobni ochdi. 28-ci daqiqada Aleksandr Merzlikov muvozanatni tikladi. 75-ci daqiqada Jasur Hasanovlarning kattasi yana Lokomotivni hisobda oldinga olib chiqqandi va nihoyat 90-ci daqiqada Yegor Krimets Loko darvozasiga to'p kiritib, hisobni durang ko'rinishga olib kelmoqda. Kaki Maharadze tibbiy yordamga muhtoj, oyoq mushaklari tortishib qolduvini va tezlik bilan shifokorlar maydonga chiqib kelishdi. Bizga esa kiritilgan gol takroran namoyish etib berilyapti. Ibrohim Rahimovga tekkan holda to'p darvoza to'riga borib tushgan ekan. Rikoshet yuzaga keldi bu holatda, mana e'tibor qarating. Va Yegor Krimets aniq zarbasi evaziga demak hisobni tenglashtirmoqda. Sherzod Karimovga esa sariq kartochka ko'rsatildi. Pastakor Lokomotiv 2-2 7-chi turning markaziy uchrashuvi Toshkent derbisi mana shunday natija bilan yakuniga yetyapti hozircha. Bir yarım dakika vaqt bor, balki Maharadze bois o'yinda yuzaga kelgan tanaffus uchun yana ma'lum vaqt qo'shib berar Kavalenko, bunga hozir oydinlik kiritib olamiz. To'p jarima maydoniga yetkazib berilyapti. Farhod Tojiyev va Aleksandr Lobanov to'pni egallab oldi. E'tibor bering, Lokomotiv ham hozircha mag'lubiyatsiz odimini davom ettiryapti chempionatda, ammo yetakchi klublarning barchasi bilan hozircha faqat durang natija qayd etishyapti temir yo'lchilar. Nasaf bilan, Bunyodkor bilan va mana bugun Paxtakor jamoasi bilan qayd etilayotgan durang natijalar. Paxtakor esa birinchi marta o'sha yetakchi jamoalardan biriga ro'baro' keldi bugun. Bungacha 6 o'yinda 6 g'alaba edi va birinchi bor Samvel Babayan shogirdlari ochko yo'qotishga yaqin turishibdi. Maydon markazida to'p uchun kurash. Sergeyev. Aleksandr Muzlikov, Sherzod Karimov, Sherzod Karimov chap qanotdan to'pni jarima maydoniga yetkazib berdi. Xavfli vaziyat. Qanday holat yuzaga kelgandi hozir Lokomotiv jarima maydonida? Aleksandr Merzlikov, Ivan Nagayev uni to'xtatib qolishga urinmoqda. To'p Sherzod Karimovga yetkazib berildi va aynan shu fursatda Valentin Kovalenko hushtak chalib uchrashuv yakunlanganligini e'lon qilmoqda. Demak, 7-chi turning markaziy uchrashuvida poytaxt derbisida tomonlar murosa yo'lini tanlashdi. Paxtakor o'z maydonida Lokomotiv bilan 2-2 hisobda durang o'ynadi va o'z ochkolari sonini 19 taga yetkazdi. Lokomotiv hisobdagi ochkolar soni esa 15 ta, Bunyodkor hisobda ham xuddi shuncha ochko bor. Qadrli futbol muxlislari, O'zbekiston milliy chempionati uchrashuvlari davom etadi. Oldinda bizni yanada qiziqarli, yanada hayajonli o'yinlar kutib turibdi. Qolaversa yaqin kunlar ichida, aniqrog'i 7 may sanasida aynan shu stadionda Bunyodkor futbolchilari Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak finalda Saudiya Arabistonining Al Hilol klubini qabul qilishadi. Umid qilamizki, o'sha uchrashuvda ham xuddi bugungidek futbol muxlislari stadionga tashrif buyurib, har jihatdan qaldirg'ochlarni qo'llab-quvvatlashadi va jamoaning 12-chi o'yinchisiga aylanishadi. Bunyodkor uchun sizning madadingiz, sizning qo'llab-quvvatlashingiz nihoyatda zarur. Ana shunday tarzda jamoani qo'llab-quvvatlasak, umid qilamizki, O'zbekiston vakili
Osiyo Chempionlar Ligasining chorak finalida ham bo'ladi. Shu bilan biz ham bugungi reportajimizga yakun yasaymiz. Bugun ko'rsatgan chiroyli va mazmunli o'yinlari uchun har ikkala jamoaga, Paxtakorga ham, Lokomotivga ham minnatdorchilik izhor etamiz va kelasi uchrashuvlarda ham ulardan ana shunday keskin va shiddatli o'yinlarni kutib qolamiz. Translyatsiya rejissyori Abduqodir Vahobov.